بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. الله تعالی بزرگانی بر جمعیت یارد. برمزنی ایرکک، برمزنی آیال، برمزنی بابا، برمزنی ماما، برمزنی تاغا، برمزنی امکی، برمزنی خاله، برمزنی امّا. منشون دایقلب الله تعالی حکمت ازلیه سبلن یارد. آرالرمزنی قرنداشچیلیک رشتلره بلن مستحکم لب خوید. الله تعالی بو رشتلرنی مستحکم تتشلیکنی بز سیزگه بویروق فرمان قلده. الله تعالى مرحمت قلب، لطف احسان قلب، اصل من وصلكي واقطع من قطعكي دیب اعلان قلده. قرنداشلیک رشتلرنی باغلگن آدم بلن باغلنمن، اونو ازگنلردن ازولمن دیب الله تعالى مرحمت قلده. نسا سورسنین باشیده اولگی آیتی ده یا ایوه الناس، ای آدملر، بو خطاب عمومی خطاب، مومنگه هممز، کافرگه هممز، یا ایوه الناس، برچه آدمی زادگه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أي آدملر، الله تعالى دان قرخينلر، إركاك مسز، أيال مسز، مؤمن مسز، مسلمان مسز، كم بلشينجزدن قطعي نظر، الله دان قرخينلر. او سزلرني يرتد، یعنی الله سیزلرنی خلق قلدی، کیم بولسا هم اونی یاراتوچیسی الله. من نفس واحده، اصلی سیزلرنی بیر نفسدن یاراتدی، اوندن جفتینی یاراتیب ارکک ایال قلیب بوتون بشریاتنی تاراتدی. اوندن قورخینگلر و قرنداشلیک حقی بیلن سورالگن مسئلالرگه نهایت اعتبارلی و احتیاط بولینگلر. واتقوا الله الذی تساءلون به والارحام ان الله کان علیکم رقیبا. الله تعالی سیزلرنی کوزاتیب تورگوچی زاتدیر. بو آیاتی کریمه ده الله تعالی بیزلرگه اول تقوا خطابی بیلن خطاب قیلدی. تقوادار بولینگلر دیدی. اوندن کیین الله تعالی بیزلرنی هممیزنی بیر نفسدن، بیر تن و بیر جاندن بولگانیمیزگه بیزلرنی تاریخیمیزگه نظرمیزنی قراتدیکی اصلی تلاشیب تورگانینگ بیلن، تورتیشیب تورگانینگ بیلن و هاکازو اصلی اوزینگ بیر جسم، بیر جانسیزلر، اصللرینگیز بیتدی. اوندن ایالانی یارد، یعنی نفس بیت ده. بیرگه آنالرگه دقت اعتبار قراتلده که آنا ذکر قلنگن پاید ده مهر و مروت، شفقت انسانی کز آلگه یودنلده. که این عمومی قرنداشلیک رشتسنه الله تعالی اید ده. و منشون نرسلرگه دقت قلنگلر، چونکه الله سیزلرگه رقیب، الله تعالی سیزلرنه کزتیب تورپدی دیب الله تعالی مرحمت قلده. بو آیت هممیزنه قرنداشلیک رشتلرنه بارد کلدلرنی، علاقلرنی مستحکم قلشلیکه بیورده. پیغمبر علیه السلام دن کلگن باشقه بر مبارک حدیث ده پیغمبر علیه السلام لا یدخلو الجنت قاطع دیدلر. یعنی قرنداشلیک رشتلرنی ازگن آدملر جنتگه کرا آلمیدلر، جنتگه اولر کرمیدی ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایددلر. الله تعالی قرنداشلیکه رعایه قلدگن آدملرنی شریعتگه رعایه قلگن آدملر دیب اتده. آیتی کریمه ده اینما یتذکر اولو الالباب، اقلی آدملر
kalomullohdan pand va nasihat oladilar. Allazina yufuna bi ahdillahi va la yanquduna al-mithaq vallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal va yakhshawna rabbahum va yakhafuna su'al hisab. Ya'ni ulul albob kimlar? Aql, fikr, idrok egalari kimlar? Ular ahdnomalarini hargiz buzmaydilar. Ular ahdlariga bevafolik qilmaydilar va ular bog'lashligi kerak bo'lgan qarindoshlik rishtalarini bog'laydilar. Robbilaridan qo'rqadilar. Hisob-kitob kunini xavfi ularda bor. Bu oyati karimada Alloh taolo aql sohiblarini ham dinlarini aytayapti, ham axloqlarini aytayapti, ham e'tiqodlarini aytayapti. Ularni dinlari, ularni e'tiqodlari Allohdan qo'rqadilar. Qiyomat kuni yomon hisob-kitob bo'lishligini hamisha xavfsirab turadilar. Va ular qarindoshlik rishtalarini bog'lab turadilar va Alloh taologa ular hamisha taqvo, inobat, ijobatda turadilar deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Demak, aql odam sohibi qarindoshlari bilan bordi keldi qiladi. Boshqa bir oyati karimada Alloh taolo qarindoshlikni uzishlikni, qarindoshlardan yiroq bo'lishlikni, qarindoshlik rishtalarini uzadigan odamlarni yer yuzida fasod ish bilan yuradigan odamlar dedi. Demak, ular yer yuzini buzg'unchilari, qavmi xeshdan borib kelishni uzadigan odamlar. Nima uchun? Odamlar buzilsa, odamlar uzilsa, yer buziladi. Zamon, sharoit og'irlashadi. Mana shuning uchun Alloh taolo ularni buzg'unchi deb aytayapti. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam muborak hadislarda man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi va an yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Kimki rizqi keng bo'lishligini, umri uzun bo'lishligini xohlasa, qavmi xeshi bilan bordi keldi qilsin deb payg'ambar alayhi salom aytadilar. Demak, bu yerda ham rizqining kengligi, ham umrning uzunligi. Demak, kim iqtisodiy, dunyodagi iqtisodiy va jismoniy, ijtimoiy farovonlikka erishmoqchi bo'lsa ham qavmi xeshi bilan borib kelsin. Oyati karimalarda, muborak hadislarda qavmi xeshlar bilan aloqani bog'lashlik bu dunyoviy imkoniyatlarni ham oxiratdagi imkoniyatlarni mustahkam qilishligiga dalolat ekanligi uqtirilyapti. Oxiratdagi manfaat esa la yadkhulul jannata qati. Qarindoshlik rishtasini buzgan odam jannatga kirmaydi. Demak, uni bog'lagan odam jannatga kiradi. Dunyodagi imkoniyatlar ham xuddi shunday. Dunyodagi imkoniyatlarga ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qarindoshlik rishtalarini bog'lash ahamiyatli ekanligini uqtiryaptilar, aytayaptilar. Payg'ambar alayhi salatu vassalom qarindoshlik rishtalarini ibodat darajasiga, farz ibodatlar darajasiga ko'tardilar. Hadis sharifda akhbirni ya rasululloh bima yudkhiluni al-janna va yubaiduni anin-nor. Abu Ayyub al-Ansoriyni hadislarida buni Buxoriy rivoyat qilganlar. Ya rasululloh, meni jannatga yetaklaydigan, do'zaxdan uzoq qiladigan amallarni ayting. Payg'ambar alayhi salom mana shu yerda namozni aytdilar, iymonni aytdilar, ibodatni aytdilar va shular bilan birga va tasila za rahimik dedilar. Qavmi xeshing bilan bordi keldi qilasan, qavmi qarindoshing bilan yaxshi munosabatda bo'lasan deb payg'ambar alayhissalom javob berdilar. Ana endi albatta qavmi qarindoshimizga yaxshilik qilmog'imiz darkor. Lekin buni darajasi qanday? Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Ibda biman ta'ul." Yaxshilikni qaramog'idagilaringdan boshlagin. Ota-onamiz, eng yaqinimiz, opa-akamiz, eng yaqinimiz. Undan keyin ikkinchi darajalar. Amakimiz, ammamiz, tog'amiz, xolamiz, undan keyin boshqa darajalar. Birov amakisini o'g'liga, birov tog'asini nevarasiga yaxshilik qilib, ota-onasini esdan chiqarsa, u to'g'ri yo'l tanlamagan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom nima deyaptilar? Ibda biman ta'ul. Yaqiningdan boshla deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilyaptilar. Alloh taolo iymonimizni mustahkam aylasin. Qavm qarindoshlarimiz bilan bordi keldilarimizni mustahkam va mukammal aylab, Parvardigor olam barcha yaxshiliklarga bizlarni muyassar aylasin. Mohi sharif Ramazonda, fazilatli bu oyda arazlashganlar bo'lsa, o'nglab olmog'imizni, bordi keldilarimiz kam bo'lgan bo'lsa, albatta uni yana ko'paytirishlikni nasibu muyassar aylasin. Payg'ambar alayhi salatu vassalom aytadilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda La yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. Musulmon musulmondan 3 kundan ortiq arazlab yurishligi halol emas.
yaxshi emas. Hatto Arafotdagi duosi ham qabul bo'lmaydi deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Bundoq ishdan, bundoq noshoyista ishlardan Alloh hammamizni o'zi asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.